Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kanalimizning mehmonlari. Navbatdagi videomiz Andijon mashina bozoridan Nexia avtomobillardan boshladik. Birinchi avtomobilimiz akalar 1997-yil Sonus Trambler avtomobilimizning motor qismi, kesik motor holatlari, padramlik, choklari, usulitlar, xullas ko'ryapsizlar, gazlari bor. Mana motor holatini akalar o'zingizlar ham ko'rib turibsizlar. Balonlari, kesik balonlarimiz ham yaxshi holatda. Almashadigan holatda ekan. Avtomobilimiz akalar mana saloni. Xullas tabloda 137 ming turibdi. Endi yili ancha bundan mashina akalar 97-yil. Shuning uchun tabloga ishonmaymiz. Xullas mashinani turishiga, xullas ko'rib, nima qilib, baho berib, xullas gaplashib olsanglar bo'laveradi. Xullas bagaj ochilmadi, chunki biz 10 turibdi. Olsak nima ketmasin. Motor qadovi yaxshimi? Motorlar yaxshi, qadovlar yaxshi. Motorda rasot yo'q, qadovlari yaxshi. Qayerda mashinasi ekan? Bumi? Ha. Jalaqudog'da. Jalaqudog'da mashinasi. Buni kraskasi. Bu polni kraska, menda bitta kraska oladi. Polni kraska almashgan netgan joyi bormi aka buni? Unaqa joyi yo'q-a? Qirqib, ulanib, unaqa joyi yo'q ekan. Narxini 2000 ga foyda beradi. 2000 gacha foydasini bersa olib ketishaveradi. Akalar. Buni akalar 2000 gacha foydasini bersalar olib ketaverasizlar ekan, xudo xolasa. Aka faqat naqdami yo qanaqadir yo'li bor. Bank qilib olsa bo'laveradi. Telefon nomeringiz? 93lik 751. 251 44 48. Bizning avtomobilimiz akalar qora rangdagi Nexia 2. Mashinamiz 2014-yil, 113 ming yurgan ekan. 113 ming yurgan dedingiz-a? 113 ming yurgan. Sons, xullas lyuks konditsioner ekan. Avtomobilimizning motor qismiga kelsak, motor holatlari, padramlik, choklari, usulitlar, gazlari ham bor ekan, balonlari kelsak, balonlarimiz yaxshi holatda. Avtomobilimiz saloni, linoleum ko'rish, chexol, mana salon holatlari. Orqa oynalar tonirovka bo'lgan. Avtomobilimizni mana salonda. Xullas, videoga maksimal layk bosib qo'yamiz, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'ling, qo'ng'iroq tugmasini ham bosamiz. Temir metallari, bagajimiz akalar mana chok holatlari. Bagajimiz mana bu yoqcha holatlari. Mashinani orqadan ko'rinishi. Xullas, Andijon mashina bozorini ko'ryapsizlar. Juma, haftani juma kuni, xullas akalar mashina kam bozorda qandaydi. Aka motor qadovlari yaxshi, ha? Go'zal, rasot yo'q. Motorda rasot yo'q, qadovida ishi yo'q akalar. Kraskasi? Top-toza bir dona petnosi bor. Bir dona petnosi bor, kapot uchida akalar bir dona petnosi bor ekan. Buni narxini qancha deyapsiz ekan? 6,5 ming deyapsiz. 6,5 ming kami bor, ha? Bozor qildim aka, savdosi ham bo'ldi. 5700 kam, 5700 bo'ldi. Icha qo'shsa barakasi bo'lib ketadi. 5700 ga akalar icha qo'shsanglar barakasi ham bo'lib ketadi. Variant barter bank. Bank bo'laveradi. Barter bo'laveradi. Bank bo'laveradi, barter ham bo'laveradi. Barter demo mashinalariga. Telefon nomeringiz? 91lik. 91lik 090 94 94 raqamlariga akalar aloqaga chiqaveramiz. Avtomobilimiz Stanley Swift'dagi Nexia 1, mashinamiz 2001-yil, xullas akalar Sonus Trambler. Avtomobilimizni motor qismiga kelsak, motor holatlari xullas lyuks konditsioner ekan. Padramlik, choklari, usulitlar xullas mashinada adashmasam, gazlari bor ekan, balonlari kelsak, balonlarimiz ham akalar yaxshi holatda. Avtomobilimiz saloni, linoleum ko'rik, chexol, mana salon holatlari. Orqa oynalar tonirovka bo'lmadi. Xullas endi qo'ldan kelgancha unaganlardan, xo'p deganlardan akalar video olib ketyapmiz. Avtomobilimiz mana saloni, sizlardan akalar bittadan layk va kommentariya. Ko'ryapsizlar, obunachimiz 88 ming bo'lib turibdi akalar. Bugun 90 ming qilib olsak, xudo xohlasa bag'oyatda xursand bo'lardik. Bor yo'q 2000 ta odam, akalar 2000 ta odam poddesha qilib obuna bo'lib qo'ysalar, xudo xohlasa bugun 90 mingga yetamiz. Hozir qolgan ma'lumotlarini egalaridan olsak, olib sekin nimasini berib o'tib ketamiz. Aka, motor qadovlari yaxshimi buni? Zo'r, ideal holat. Motorda rasot yo'q. Ko'p bo'ladi. Qadovi yaxshi. Mashina ideal holat. Uni kraskasini qanaqa deyapsiz? Bitta orqa kirillari xolos. Bitta orqa kirillarda bor xolos-a. Narxini 3200 ga oldim foyda beradi. 3200 gacha foydasini bersanglar akalar olib ketaverasizlar ekan. Bank qilib olsa bo'ladi, bo'laveradi. Variant yo'q, barter yo'q-a? Yo'q. Faqat bank ekan akalar. Telefon nomeringiz? 93lik 251 48 48.
44-48 raqamlariga aloqaga chiqaramiz. Navbatdagi avtomobilimiz, akalar, 95 svetdagi Nexia 2, mashinamiz 2008-yil, yurganiga deb 700 ming deyapti akalar. Son strambler ekan. Avtomobilimizni motor qismiga kelsak. Motor holatlari aytdik, aytib o'tdik akalar, sonis padranliklari, choklari, xullas usletlar, ko'ryapsizlar, gazlari bor. I balonlar ekisi, balonlarimiz ham 4 ta yangi balonga taqilgan. Mashina ko'ryapsizlar akalar, bozorga tayinlanmasdan shunday boricha olib chiqilgan mashina ekan. Linonun ko'rish chihol, xullas salon holatlari, orqa oynalar tandirovka bo'lgan. I avtomobilimiz akalar, mana salondan ko'rinishi. Bagaj qismiga kelsak, temir metallari i bagajimizni chok holatlari sekin ko'rsatamiz. Mana chok holatlari, zapaska balon, xullas hammasi bor. I bagajimiz mana bu yerdan choklari. Avtomobilimiz orqadan ko'rinishi. Videoga akalar maksimal like bosamiz, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini ham bosib qo'yamiz. Ko'ryapsizlar, obunachimiz 88 ming akalar, bugun shuni 90 ming qilishga yordam berib yubordi. Xullas maksimal podlishga qilib olsanglar yaxshi bo'lardi. Aka yilini so'rashyapti. 2008. Motor xadoylari aka? Yaxshi. Motor rasot yo'q, xadoylari yaxshi. 4 ta yangi balongacha taqib qo'yilgan. Qayerda mashinasi ekan? Bulov mashina mashinasi akalar. Buni kraskasini qanaqa deyapmiz? 4000 kami bor deyapmiz. Kraskasi. Ha, kraskasi 10% bor. 10% a? Old arqa pechatmi? Ustilitli yechilmagan old arqa pechat. Narxini akalar 4000 kami bor deyshyapti ekan. Bozor qildim aka, savdosi ham bo'ldimi? Bo'ldi, 34. 3400 ga berilmadi. Necha qo'shsa barakasi? 3400 dollarga akalar, necha qo'shsanglar barakasi ham bo'lib ketadi. Variant barter bank. Bank qilib beramiz. Aha. Ikkisi pisazani bo'lsa ham qilib beramiz, lekin pullari yetmasa, cha kutaman, turaverasan 10-15 kun aka. Bog'lama soat, qo'yimi soat, raqsidan pul keladi degan akalarimizga xullas 10-15 kun pullar icha pullar yetmay qolsa, ajdaniyasi ham bor ekan, kutib ham turaverar ekan. Telefon nomeringiz 99lik. 900 9109 raqamlariga akalar aloqaga chiqaramiz. Navbatdagi avtomobilimiz akalar, oq rangdagi Nexia 2, mashinamiz 2013-yil. Yurgani qancha dedingiz? 352 ming yurgan avtomobilimizni motor qismiga kelsak, bru 6 donis ekan. Padranliklari, choklari, usulitlar, xullas gazlari bor. I akalar mashinani mana motor holatini akalar o'zingizlar ham ko'rib turibsizlar. Xullas tez o'tkazib yuborgan joyimizni pauza qilib sekin ko'rib olsanglar bo'laveradi. Balonlar ekilsa, balonlarimiz ham xudo xolasi yaxshi holatda. I avtomobilimiz saloni, linonun ko'rik chihol, salon holati. Orqa oynalar tandirovka bo'lgan. I mana akalar, bu yoqlarni ko'rishlar mumkin. Temir metan. I bagajimiz akalar choklari, i mana bu yoqda ham choklarni ko'rishlar mumkin. Ko'plar sana aytib beradi akalar bu yerda. I bagajimiz mana bu yoqda choklari. Hozir ma'lumotlar akalarimizni olib o'tib ketamiz. Avtomobilimiz orqadan ko'rinishi. 4 ta balon yangi. 4 ta balon yangi. Motor rasxoti? Yo'q. Yo'q a? Hadoyda ishchi? Yo'q. Hadoyda ham akalar ishi yo'q ekan. Qayerda mashinasi ekan? Shahardagi. Shahardagi mashinasi. Kraskasini qanaqa deyapsiz aka? Mana shu orqa eshik, orqa kirilo bo'ldi. Polni ham, orqa eshik. Yo'q, polni emas. Polni emas, shilinganga qilingan a, anaqa. Unaqa almashmagan xullas. Almashmagan ikkalasi ham akalar radni o'zi qilingan, qilingani bor ekan. Narxchi aka buni? 4800 dollar beradi. 4800 kami bor. Savdosi bo'ldimi aka? Yo'q, hozir. Endi variant barter bank. Variant yo'q, barter bor, bank bor. Barter banki bor ekan. Barter demoqchilarga akalar bank qilib olsanglar bo'laveradi. Telefon nomeringiz 97lik 975 0776 raqamlariga akalar aloqaga chiqib, xullas ko'rib tekshirib olasizlar akalar. Mashinamizning holatini o'zingizlar ham ko'rib turibsizlar.